Assalomu alaykum. Ye, shepim, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Olta To'rayevich, bizni tomonda nima qilib yuribsiz? Siz bilan uchrashish bizga orzu. Ochkilaringizni qarang, qornilaringizni qarang, ovqarib yurishingizni qarang, shepim. Nima xizmat, shepim? Ha, bir uyga bir konditsioner olmoqchi edim. A, bo'ldi, shepim. Siz konditsioner tanlang, televizor tanlang. Anaqasini anaqa qilaman o'zim. Ha, yo'q, man o'zim to'layman. Birovga hech qachon to'latmaganman. Yo, tanlang, shepim. Sizga o'xshab yurish orzu bizga, shepim. Siz birov hay desangiz bo'ldi, shepim. Ha, bo'lmasam haydab boraman. Bo'ldi, shepim. Bo'ldi, hop, hop. Lagan, Bolti bilan ishdan ketgan-ku. Sen unga laganlik qilibsanmi hali? Ha, lagancha. Ye, odamlarga ham hayronsan. Ikki yuzlamachi bo'lib ketganmi? Aytib ham qo'ymaydi ya. Hey, man tanladim. Hey, Haylab o'l. Pulingga ol, ikki yuzlamachi. Hey, tanladim. Tanladim, hey. Ha, nima? Hay, hay deysiz. Men sizga qo'ymanmi? Ha, tanlagan bo'lsangiz oling pulingizga. Qorningizni qarang, katta bo'lib ketganini xalq pulini yeverib, ha, ishdan ketgan ekansiz. Aytib ham qo'ymaysiz, ha? Ikki yuzlamachimisiz, ha? Man ishdan ketgan bo'lsam uzoqqa ketmadim. Men uzoqqa ketmadim. Nima? Bo'ldi, ketdi, ketdi-da, ya. Ketgan bo'lsam ishdan ketmadim. Man vazirlikka ko'tarilib ketdim. Shepim, bitta Qoch. hay deng, Qoch. hay denglar, sheplar.